Man Sirkveva. Bugungi videoda biz yana urushamiz. Bu to'rtinchi qism. Javlon to'rtinchi qismda yechamiz deb xohladi. Ey, jinnimisan? Islom kim ikkinchi? Javlon O'zbek bilan salomlashma. Yo, hammaga salom, obunachilar. Har doimdagi sizlar bilan man Javlon O'zbek Pro. Hozir Serkfey mani iplab qo'ydi, hozir yutqizadi. Ey, kim? Hacker Error 777 salomlashyapti. Hammaga salom, aziz obunachilar. Bugun man Hacker Error 777. Bugun biz urush yechamiz. To'rtinchi qism. O'yinni cho'zmaymiz, o'yin ketdi. Mana Do'stlar, qo'llanamiz, bratishkalarim. Tushundinglar gapimni. Adashmanglar. 2-1 urushaman deb hazillashdim. Ha, давай. Yo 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 yo. Biz birga bir yutqizib qo'ydik, nima mana ketdi. I, olmam yo'q ekan bu. Ha, chichib yuboraman. Shoshmadi. Yey, Telegram yo'qolib turing desam. Telegramda bormi senda? Ey, Javlon, ey, TNT yo'q TNTda. Sana qaytarib yubordim lekin. Ey, TNTdan yo'q. Xo'p, bo'ldi, ishlatmayman. I, крыса, qanday endi выжить qilaman? To'xta. Ay, o'l. Yoniga hech kim kelmaydi. Пошел вон! Hali otolmayapsanmi? Ya, gigachad. Chuchur. Ya, nima qilyapsan, jinni? I, o'zimni qarab qo'ydi. Olmay olay. O'ynashga qo'yma. Iye, крыса. Ey, o'rganchak. Ey, I, nimaga bo'laman kimdirda menga jicha narsadan berib tursin. Nimaga? Hozir. Ketdi. Sal menga ayam telefon qilib shuning uchun. Manda shu. Hop, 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 urmay tur, urmay tur. Kelamiz. To'plab olay. To'plab ol, kelamiz. Qarindoshlar. Xo'p, bo'ldi. Жизнь ekan. O'zi. Manda shishdik-da. Arqadanmi? Uni Asabimga tegding. O'zingni yopyapsan. To'xta. Javlon. Qo'li. Javlon, hozir seni ham uraman. Qo'li. Hop. Jalonga shunga tushding-ku. Hop, Javlon. Xo'p. Hozir seni ham uraman, Javlon. Jonim to'plab ol, senga vaqt beryapman. Hozir urushni boshlayman. 1 minut beraman. Bo'ldi, meni ham otyapsan, ha? Javlon. Unda hali shuncha jon bor ekan. Menimcha senda jon ko'p. Sani ko'p marta otsam ham joning ko'p. Ko'p. Avara bo'lma, joning ketmagan. Крыса. Yo'qol. Asabga tegib tashlading, gato'mi? Mayli, o'tiraveraman. Urushmadinglar-ki, men urushib olaveraman. Sen pautinada, sen orqangdan uraman hozir. Ha, sen urmasang ham uraman bilmasang. Man chiqib olay, iltimos. Seni joning kam qolsin, keyin uraman. Olmay olib chiqib ol. Yo'q, uraman, to'xta. Mayli, bitta olmaymiz bittadan va bo'ldi. Bitta olmaymiz bittadan. Ay, jinni. Hop, ma senga. Jicha berur yetarli menga. Qanday beraman? Yarmini yeb olaman bittasini ki sen. Bo'ldi, urushib yuboraman. Urushasanmi, urushasanki? Bitta tashlab qo'y endi. Bittasini yeb. Islomga beraman hammasini. Voy. Hozir Islomni o'ldirib olay. Ust ikkalani e'tiroz qilgan. Kimga yordam kerak? Menga. Manga emas. To'xta, urmay tur mani, masa seni uraman. Voy, uzr. Islom. Ilk bile jonim o'zgargan. Ey, yeshim emas. Ey, bo'ldi, oxirgi marta yeymiz, bo'ldi. Bo'ldi. Bechichi. Bitta yedik. Man seni умолять qilyapman. Hozir. Jalol Ey, qanaqa kiyimim sindi? boshing, Qanaqa? boshing sindi. Ey, bir Jalol O'zbek Pro bilan urushib tur endi. och уже. Birlar. Hop, hozir beramiz. Hozir buni o'ylatib olay. Bo'ldi, mana bo'lmasa olmay yuboraveraman. Ben yemadim, bir marta yedim. Sen ikkita, uchta yebording. Malik sindimi? Ye, Islomniki уже oyoq kiyimi sindi. San hech qanaqa sinmadi, Firdavs. Uniki, mani hali o'ldirma. Yo'q. Man jonim yo'q. Hop, hop, Islom ke. Ikkinchi raund ket. Стоп, стоп, стоп. Men senga olma biroq. Yevoli. Bitta ol, bitta. Ayam 5 minutda dedi bu. Be. Yo'q. Bo'ldi, urushaveraman. Bo'ladi. Narsalarni olib qo'ydim. Ke, Be! urushamiz, ke, Firdavs. Hozir to'xtab tur, uni narsasini berib olay. Berolmayapman, amalima. Kiyimini berasan hozir. Kiyimini olmabman, olib qo'y. Bitta olib qo'ydim. Olmamni ham ber, uchta olma edamanda. Ishda olasiz. Olma, ne bo'psanda? Boshqa olmamanda yo'q. Uchta shaftoli. Ana bor ekanman. Bo'ldi, давай ikkalamiz urushamiz. Ayam 5 minut dedi. To'xta. Ha. Bo'ldi, ketdi. To'xta. Давай ikkalamiz urushamiz. Yo'q, ikkalamiz. Nima qilyapsan? Mana oldinga kelishmaydi. Ay, ты крыса. Bo'ldi, oxirgi olmaymiz, keyin bo'ldi. Kech bo'ldi. Islomda yutdim, hozir Javlonda ham yutaman. Hali yut. Skillni ko'paytirish kerak. Ana sani heytering degandaqa. Skillni ko'paytiradi. Hozir skillim ko'p mani. Hozir sanga yutqazuvdim endi. Zombi senga tashlash. Man ikkiga birmi toshib. Galar ha. Ikkiga ikki. Yo'q. Islom sen qoch. Islom zombini o'ldirib bo'ldi, sen qoch. Qoch Islom. Qoch. Man video ketyaptimi? Tomosha qilib o'tiraymi bo'lmasa? Ha, seni yutdim-u. Mana aziz obunachilar, bularga like yo obuna bo'lasizlar yo. Man kayf qilib o'tirib, olma yeb o'tiraman, sizlar o'sha o'ringlar. Menga ijro ko'rsatasizlar. Bor. Urushasan man bilan. Kimga deyapsan? To'rtga bir urushyapman. 10. Jinni qanday chiqarding? Yaxshi. Блин. Bo'ldi, olma. Man yeganim yo'q, san. Qo'yma, qo'y Islom. Qo'yapti. Ey, skelet, urushasanmi? Oyo. Ey, bo'ldi, Javlon o'ldirdi. Mayli, xayrlashib olaylik. Uff. Xayrlashib olaylik, 10 minut ketyapti ekan. Oho, obunachilar yutqizdim. Chunki Ham men qiliching yopib oldim. Uchta qilichman. Chunki o'zim birinchi raundda menda ongim yo'q edi. Cheater. Sen birinchi raund urushmading. Aho, bo'ldi. Bekim. Assalomu alaykum deb qo'yaman. Xayrlashib olaylik. И зомби keldi, пошел нахуй. Zombini. Mayli, do'stlar, hammaga xayr. Sizlar bilan men Serkfey edim. Serkfey Pro o'zidan, Javlon O'zbek Pro edi. Bugungi videoda biz urushdik, Javlon O'zbek Pro. Salom, xayrlashib qol. Yo ham sizlar bilan man edim, Jon O'zbek Pro. Mana sizlarga video yoqqan bo'lsa, like, obuna bo'lib qo'yinglar. Hacker Hero 777 xayrlashib. Hammaga xayr, aziz obunachilar. Bugun man Hacker Hero 477. Agar sizlarga urushimiz yoqqan bo'lsa, like va obuna bo'lib qo'yinglar. Hammaga xayr, do'stlar. Hammaga xayr, obunalar qo'yinglar, bu oxirgi qism. Hammaga Xayr. xayr.